Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Qani qani keling, keling, keling. Xormang. Yaxshimisiz? Salomatligingiz yaxshimi? Bizning xonadonga xush kelibsiz. Mana ko'rib turganingizdek, bugun biz Beveron'un oltin komanda liderleri bilan, faxri bilan va bitim direktori bilan ishtirokida hozir o'tiribmiz. Hammamiz jamuljam yig'ildik. Bugun yuxsin yuxsinga kelishdi. Zamzam suv ichgani kelishdi. Umradan olib kelgan biz Makka va Madinadan olib kelgan finikilarni, xurmolarni yegani kelishdi. Mazza qilib osh yedik. Juda ko'p narsalar gapirib berdim. Juda qiziqarli ma'lumotlar bo'ldi. Bir reja tuzdik bugun. Endi biz o'zimiz yig'ildik, o'tirdik. Keling buni hamma bilan bo'lishaylik degan niyat bo'ldi. Xullas do'stlar, payshanba kuni inshaalloh ofisimiz hovlisida, bosh ofisimiz hovlisida barchangizni, barcha hamkorlarni ehsonga taklif qilamiz. U yerda ajoyib dasturxon yoziladi. Priyam hovlida, ochiq osmon ostida ekranimiz, mediamizning ekrani qo'yiladi va sizlarga ajoyib umra safaridan, Makka va Madinadan olib kelgan taassurotlarimni sizga bo'lishaman, video rasmlarini qo'yib beraman va sizga ajoyib xushxabarlarni, yangiliklarni e'lon qilamiz. Birgalikda barchangizni aynan mana shunaqangi davraga, katta davraga, xudo xolasa bu qachon bo'lar ekan? Payshanba kuni sanasi 3-chi mart kuni barchangizni bosh ofisimizning hovlisida soat 1:30 da 13:30 da kutib qolaman do'stlar. Ko'rishguncha. Sog' bo'ling.